Saltanat restoranining Elit Hall zaliga xush kelibsiz bolalar shouiga. Bolalar guruhi. Sen meni birinchi asl bahorimdan, shafqatsiz hayotdan asragin meni, asragin meni. Bugun основной qizlar kelibdi-da, ya. 90-yilga o'xshab. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Nukusdan keldingizmi? Voy, erinmagan odam. Yigitlar uchun mening do'stim birgalikda aytamiz, aziz do'stlar. Bahorda sovuq shamollar, yozda esa oppoq qorlar yog'adi deb o'ylamagandim sira. Sevib qolsang, men bilan dardlasharding. Meni qo'y o'z holimga, o'ylashdek jonimga. Erkalab gulim dedim, aytchi, sen gulmasmiding? Lekin seni yuragingda men emasman, men emasman. Aytgin menga shuni, aytgin, undan nima kam? И снова седая ночь, и только ей доверяю я. Hayolim senda. Shu fursatdan foydalanib mana shu yerdagi Saltanat restoranining Elit Hall zaliga yig'ilgan hamma barcha do'stlarimizga kirib kelayotgan yangi yil bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Sizlarga baxt, saodat, uzoq umr tilaymiz, aziz do'stlar.